Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana navbatdagi xonamizni ham bitirdik. Mana oldin mana shunday ko'rinishda edi. Mana birinchi navbatda mana shuni devorlarni gruntovka qilib olamiz. Gruntovka qilib olgandan keyin mana eski podagonlarimiz bo'lmaydi. Buni almashtirib tashlaymiz. Yangi o'zini Akfa brendidagi podagonlarni qo'yib o'rnatamiz. Ideal ko'rinish uchun mana azizlar podagonlarimizni ham qo'yib oldik. Mana endigi keyingi navbatdagi ishlarimiz mana azizlar podagonlar chiroyli bo'ldi. Mana endi keyingi ishlarimiz endi rodman surtish jarayonlari boshlanadi. Mana kraft rodmandan foydalandik. Bizga shpatel bo'lsa bo'ldi, yetarli. Bitta pravila bo'ladi. 2 metrlik pravila yetarli. 2,5 metrlik xohishlar uchun. Azizlar, bu ish jarayonimizda yosh ustalarimiz uchun biz tavsiya qilib qolamiz. Bilmaganlar uchun, yosh ustalarimiz, endi o'rganmoqchi ustalarimiz uchun bu videomizni tavsiya qilib qolamiz. Mana rodmanimizni pravilada chiroyli qilib tekislab burchaklarni keltirib devorlarimizni har bir burchak qismlarini to'g'rilab olamiz. Pravilada oddiy shpatelda tortib to'g'irlash juda ham qiyin. Ayniqsa eski suvoqlarni mana shunday chiroyli qilib tekislab rodman bilan eng birinchi o'rinda tekislab olishimiz kerak. Azizlar, esdan chiqmasin, birinchi o'rinda gruntovka urish kerak devorga. Devor tozalangan bo'lishi kerak. Mana shu holatga keltirib mana burchaklarni to'g'rilab olamiz. Pravilada mana. Chunki burchaklar ideal chiqadi. Aboy qilmoqchi bo'lsak ham ideal, kraska urmoqchi bo'lsak ham ideal ko'rinishda bo'ladi. Mana bitirib oldik rodmanda. Endi shpaglovka urish jarayonini boshlaymiz. Megamix shpaglovkasidan foydalandik. Shpatelimiz mola shpateldan foydalandik. 1 metrlik mola shpatel, hozirgi chiqqan shpatellardan. Valik bilan surtamiz shpaglovkamizni. Ishimiz tez bitishi uchun. Oddiy shpatelda misol yarim soat vaqt ketadigan joyga 15 minut, ya'ni ham bir barobar ishimiz tezlashadi. 2-3 kvadrat 5-6 kvadratgacha bemalol valikda surtib, keyin molada tekislab olsak bo'ladi. Shunda ishimiz ham tez bo'ladi, ham sifatli bo'ladi. Bizni kuzatib borayotgan yosh ustalarimiz uchun bundan keyingi etap, keyingi bosqichlarni, shpaglovkadan keyingi bosqichlarni keyingi videolarimizda hammasini etapma-etap ko'rsatib boramiz. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Chiqib ketishda albatta shoshilmang. Hozir biz sizga xonani qanday dizaynda, qanday ideal ko'rinishda qilganimizni biz sizga ko'rsatib o'tamiz. Mana azizlar, shpaglovka ham tayyor bo'ldi. Ana endi bitta ko'ringchi. Mana azizlar, yangi dizayn, yangi ko'rinish. Kimga mana shunday yangi ta'mir kerak bo'lsa, biz bilan bog'lanishingiz mumkin azizlar. Albatta like, podpiska bosishni unutmang.